insoniyat yo'l qo'yishi mumkin bo'lgan xatolar, g'ayri-insoniy biqinlarimizga avtomatini tirab tirab oldi. Qo'rqamiz, bosvarcha ketdik. Urushning yaxshisi bo'lmaydi. Bular shunday azobni ko'rib kelyapti. Eng achinarlisi, chegaradan o'tib bo'lmaydi. Azob bo'lgan paytda chiqamiz. Tashqi siyosatda O'zbekiston do'stona va tinchliksevar siyosat sifatida ko'rilyapti. Rahmat, prezidentimizga rahmat. Assalomu alaykum. Efirda Yangi hayot ijtimoiy siyosiy tok shousi. Bugun biz ko'rsatuvimizda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 17-chi hamda 18-chi moddalariga kiritilayotgan o'zgarishlar haqida gaplashamiz. O'zbekiston tinchliksevar yurt deb hamma gapiradi va bu haqiqat desak, menimcha mubolag'a bo'lmaydi. Boshqa mamlakatlar bilan do'stona, iliq, munosabatli aloqalarni o'rnatish esa xalq farovonligi va albatta mamlakat tinchligining eng muhim shartlaridan biridir. Konstitutsiyaga tashqi siyosat bo'yicha alohida moddalarga qo'shimchalar kiritishning zarurati ham ana shunda. Tahlikali davrda barcha davlatlar bilan do'stona va tinchliksevar munosabatlarni o'rnatish juda muhimdir. Albatta, ayni shu daqiqalarda barchani e'tiborini so'zimizning isbot sifatida monitorga qaratmoqchiman azizlar. Hamkasblarimiz urushning yaxshisi bo'lmaydi degan bir mavzuda ajoyib bir lavha tayyorlab kelishgan. Insoniyat yo'l qo'yishi mumkin bo'lgan xatolar, jaholatlar orasida eng mudhishi va halokatlisi, eng achinarlisi va og'riqlisidir. Sababi urushda insonga xos bo'lmagan ziddiyat va nizolar g'ayri-insoniy, insonga xos bo'lmagan yo'llar bilan hal etiladi yoki shunday qilishga urinladi. Urushda qay bir tomonning qo'li baland kelmasin, yuzlab, minglab, millionlab qurbonlarning, ayniqsa namnihol yigitlarning tuproqqa qorishgan navqiron jasadlari ustida g'alaba bayrog'i tiklanadi. Yodda tutish kerakki, hech bir ota-ona farzandini bombardimon ostida qolishi, o'qqa tutilishi yoki undan qanday maqsad ko'zlangan bo'lmasin, urush dahshatlari ta'sirida ruhiyatini boy berish evaziga jon saqlab qolib, qolgan umrini tirik murdadek mashum xotiralar girdobida o'tkazishi uchun dunyoga keltirmaydi. Shu niyatda voyaga yetkazmaydi. Tarix guvoh. Urushlar insoniyatni hamisha fojiali insoniy yo'qotishlar va ijtimoiy iqtisodiy tanazzulga yetaklagan. Urushlar keltirib chiqargan oqibatlarni butun miqyosi bilan o'lchashning imkoniyati yo'q. Faqat anikki, urush madaniylashgan inson vujudida ibtidoiy odam qiyofasini yaratadi. Erishilgan taraqqiyot va farovonlikni ana shu odamning qo'li ibtidoiy axloq vositasida yo'qqa chiqaradi. Dunyoda hozir ham turli ko'rinishlarda urushlar, ommaviy to'qnashuvlar bo'lib turgani insoniyatni tashvishga solmoqda. Ayrim davlatlarda qonli to'qnashuvlar 20-30 yildan beri to'xtamayapti. Uzoq yillar davomida xorijiy davlatlar bilan, ayniqsa yon qo'shnilar bilan bo'lgan sovuq munosabatlar hech qachon yaxshilikka olib kelmasligini ko'rdik. Shu sababli bunday holatlar yana takrorlanmasligi uchun konstitutsiyaga aniq qoida kiritilmoqda. Ya'ni O'zbekiston barcha davlatlar bilan do'stona tashqi siyosat yuritadi. O'zbekistonliklar tinchlikning qadrini biladigan, tinchlikni qadriga yetadigan xalq desam, menimcha xato bo'lmaydi.
Bir kun janjal bo'lgan xonadonda 40 kun baraka qochadi degan bir ajoyib bir naql bor. Bizning xalqimiz katta mojarolar u yoqda tursin, yon qo'shnilari o'rtasida kichik bir aytishuvga ham albatta murosasiz yondashishga harakat qilishadi. Shu sabab ham konstitutsiyamizning aynan 18-moddasining 1-qismiga O'zbekiston Respublikasi davlatlar va xalqaro tashkilotlar bilan ikki va ko'p tomonlama munosabatlarni har taraflama rivojlantirishga qaratilgan tinchliksevar tashqi siyosatni amalga oshiradi. Ikkinchi qismiga esa O'zbekiston Respublikasi davlatning, xalqning oliy manfaatlaridan uning farovonligi va xavfsizligidan kelib chiqqan holda ittifoqlar tuzishi, hamdo'stliklarga va boshqa davlatlar aro tuzilmalarga kirishi hamda ulardan chiqishi mumkin degan o'zgartirishlar kiritilmoqda. Söz navbatini O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Notaraki Jumayevga bermoqchiman. Konstitutsiya bu insonlar tomonidan yozilgan kitob va jamiyat rivojlanarkan u munosabatlarni tartibga solish uchun albatta konstitutsiyani ham jamiyatni rivojlanishiga moslash kerak. Deylik 20 yil o'tar, 30 yil o'tar, milliy valyuta yo'q bo'lib ketib, balkim raqamli valyuta paydo bo'lar. Kriptovalyuta bo'ladimi, boshqa bir turdagi takenlar bo'ladimi? Demak, avtomatik ravishda u bo'yicha ham tartibga solish bo'yicha konstitutsiyaga modda kirishi mumkin va yana o'zgarishi mumkin. Ya'niki, jamiyat rivojlanarkan, u rivojlangan davlat bo'ladimi, rivojlanayotganmi? Albatta, konstitutsiyaga yangi normalar kiradi. Tashqi siyosatda O'zbekiston do'stona va tinchliksevar siyosatni eng ustuvor siyosat sifatida ko'rayapti. Sabab nimada? E'tibor qiladigan bo'lsak, aynan yangi O'zbekiston shiori ostida bo'lgan islohotlar liberallashtirish jarayonida birinchi qilingan ishlardan biri davlatimiz rahbari Markaziy Osiyo davlatlari bilan maslahat uchrashuvlarini tashkil qildilar. Eng katta yirik muammolardan biri shu yonimizdagi chegaradan insonlar o'ta olmasdi. E'tibor qiladigan bo'lsak, quda andalar, opa singillar, aka ukalar bir-birini ko'ra olmasdi. Kerak bo'lsa, ota-onasi qo'shni davlatda, farzandi bu davlatda yoki ota-onasi bu bizning davlatda, farzandlari qo'shni davlatda yashagan oilalar qancha edi? To'y bo'ladimi, maraka bo'ladimi juda katta muammo edi. E'tibor qiling, alohida urg'u bu yerda nima etilyapti? Xalqaro umumiy e'tirof etilgan prinsip normalarga asosan O'zbekiston tashqi siyosatda birinchi o'rinda tinchliksevar va do'stona siyosatga qarayapti. Agar qaraydigan bo'lsak, qisqa vaqt ichida O'zbekistonda tashqi siyosatda juda katta o'zgarishlar, taraqqiyot kuzatildi. Birinchi o'rinda Markaziy Osiyo davlatlari bilan yillar davomida janjal olib kelgan o'sha chegaralardagi muammolar, o'sha chegaralarni ma'lum darajada hujjatlashtirish bo'yicha o'sha delimitatsiya jarayonlari nihoyasiga yetdi. Qozog'iston bilan, Qirg'iziston bilan, Tojikiston bilan mana avvallari hatto tashqi savdoimizda Markaziy Osiyo davlatlari bilan umumiy hisobda yig'ib chiqadigan bo'lsak, yarim milliard dollarga chiqmaydigan tashqi savdo bo'lardi Markaziy Osiyo davlatlari bilan. 2022 yilda faqatgina Qozog'iston bilan amalga oshirilgan tashqi savdoimiz 4 milliard 600 million dollarni tashkil qildi. Ya'niki hamma davlat uchun ta'sir qildi rivojlanish. Qashqadaryoning chekka bir hududida mo'jazgina bir qishloq bor. Nomi Dashtobod. Qachonlardir dasht bo'lgan deyishadi va mana shu dasht bo'lgan yerlarni odamlar borib obodonlashtirishgan ekan. Bu qanday odamlar edi? Asli qayerlik edi ular? Muxbirimiz Shavkat Aminovni o'sha qishloqqa yuborganmiz va u esa Dashtobodga borib savollarimizga lavha orqali javob yuborganlar. Keling, navbatni lavhaga bersak. Marhamat. Bu Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanidagi Dashtobod mahallasi. Mahalla nomiga mos bo'lsa-da, bugun bu yerlarni dasht ham deb bo'lmaydi. Qayerga boqmang, dehqonchilikning boy tajribasiga guvoh bo'lasiz. Aytgancha, mahallaning alohida farqli tomoni bor. Bu yerda yashovchi aholining qariyb 100% qo'shni Tojikiston Respublikasidan ko'chib kelgan fuqarolar tashkil etadi. Ular yurtdoshlarimiz bilan doimo inoqlikda kun kechirib kelgan, bora-bora O'zbekistonni o'z vatani deb sanay boshlashgan. Biroq bu odamlarning birgina muammosi bor edi. Ular Tojikistonni, o'sha yerda istiqomat qilayotgan qarindoshlarini ko'rishni istaganlarida buning uddasidan chiqa olishmagan. Sababi o'sha davrlarda qo'shni chegaralar yopiq bo'lgan. Oradan vaqt o'tib, davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvlarini o'tkazish yo'lga qo'yildi. Qo'shnilarimiz bilan chegaralar ochildi, uzoq yillar davomida bir-birini ko'ra olmagan qon qarindoshlar yana uchrashishdi. Oilamda ota-onasi o'sha yerda qolgan. Aka-ukalar hamma qarindosh oila. Onasi olamdan o'tdi, borilgan yo'q. Qaynanam. Otasi olamdan o'tdi, borilmadi. Bu to'y tomoshaga borish umuman xayolda yo'q narsa.
İnsan kadrını uluğlaş tamoyil asosda olib borilayotgan islohotlar natijasida O'zbekiston fuqaroligiga eng ko'p ega bo'lgan qishloq bu shubhasiz Dashtobod mahallasi bo'ldi. Ular uzoq yillardan so'ng saylash, ovoz berish huquqiga ega bo'ldilar. Eng muhimi, chegara ortidagi yaqinlar diydoriga yetishishdi. Shu bois ularning qalbi shukronalikka to'la, qo'llari yurt ravnaqi uchun mehnatdan bo'shamaydi. Abdulahat Norqulov 75 yoshdalar bugun. Tojikiston Respublikasida dunyoga kelganlar, lekin butun umrini O'zbekistonda o'tkazganlar. Qanday qilib u inson yurtimizga kelib qolganlar va nima uchun u O'zbekistonda qolib ketdi? Bu savollarimizni ularni o'zlariga bersak. Kutib oling. Abdulahat aka Norqulov. Kelibsiz Abdulahat aka, assalomu alaykum. Ko'rib turganimizdan xursandmiz albatta. Keling, ilk bora O'zbekistonga necha yoshda kelgansiz? Mana shu haqda gapirib bersangiz, qanday kelib qolgansiz? Ko'plarga ma'lum, mana biz yashagan Tojikistonimizda noxush voqealar bo'lib o'tdi. Janjal bo'ldi o'zlarida. Biz shu yerda yashaydik, shu shovqinlardan endi juda avj olib ketadigan paytlarda O'zbekistonda og'aylarimiz bor. Shular bilan bir panoh berar, joy berar O'zbekiston deb shu nimadan g'avg'odan qochib keldik-da shu yerga. Shu sababli kelib qoldik-da notijlik hisobidan. Allohga shukr, mana keldik, joy berishdi. Necha yoshda bo'lgansiz? Endi 40 atrofida yosh bo'lganmiz endi shu paytda ham shu. Endi Dashtobodda mana hozir qishlog'imizga nom qo'yildik. Kelgan paytimizda bir maydon, lalmi g'alla ekiladigan joy, suq tamchilik bo'lgan joy paytlar bo'lgan ekan. Endi shunday joyga olib borib bizlarni joylashtirdi. Obod qilasizlarmi? Obod qilamiz. To'qayzor joylari, qamish chiqqan joylar bor edi. Xalq birlashib mana bizga shunday mehr muhabbat bo'lyapti, joy berildi. Demak, biz shu yerni obod qilishimiz kerak. Shu maqsadda mana qamishlar hammasi qishlog'imiz katta bo'lgan, obod bo'lgan. Bizda ekin hammasi pomidor. Qancha pomidor kelsa, bizni Dashtobodga marhamat hammaga. Men xalqimiz mehnat qilyapti, xursand. Mana necha yildan beri shu yerdasiz O'zbekiston? 92 yil may oyidan beri mana shu paytgacha mana shu yerga. 30 yildan oshdi. İlk kelganingizda sizni qanday kutib olishdi? Yaxshi, juda ham mehribonlik bilan kelinglar, kelinglar juda ham mehribonlik bilan kutib olganda, xursand bo'lganmiz bizlar. Mana bular shunday azobni ko'rib kelyapti, qochib kelyapti. Boshpana qarab kelyapti degan nazarda qiyinchiliklar ham bo'lgandir. Qiyinchiliklar o'ziga yarasha bo'ladi endi. Bilishimizcha siz o'sha ilk bor ko'chib kelgan paytingizda u darajada sharoitlar bo'lmagan, o'sha qamishzor bo'lgan, to'g'rimi? Bizlar ham fuqaro bo'lolamizmi, yo'qmi? Bu ahvolda qanday bo'ladi? Ko'pinchasi biz esimizdagi farzandlarimiz. Biz aytdik endi shu farzandlarning oyandasi nima bo'lar ekan, maqsadda yashadik-da. Bitta xalqimizning kamchiligi faqat ko'ngilda yuradigan narsa shu fuqaro bo'lish edi. Mana bu ham prezidentimizning farmonlari bilan hamma fuqaro bo'ldi. Hozir xalq xursand, farovon. Bunda mana hozir uylarni ham yaxshi quryapti. Hamma narsasi ko'ngillari joyida bo'lib, odam ko'ngil joylashgandan keyin yashasa bo'lar ekanda. Albatta, joylash, lekin joylashgandan keyin yashasa bo'ladi, lekin joylashgunga qadar o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'ladi. Juda qiyinchiliklar bo'ldi. Ko'chib kelganimizdan keyin u yerda og'aynlar qolgan. Bir xillarda akalari qoldi, bir xil mana o'zimning tog'amlar, hamma og'aynlarni qolib ketdi u yerda. Endi shu oraga ko'p muddat o'tyapti, bordi keldi juda qiyin. Yo'llar berkidi, bir azobda borib keldik, keyin ba'zi vaqtlar berkib ham qoldi. Yurib bo'lmadi, borib kelish iloji yo'q. Mana bir xil beda dod dedi, otam ketdi, men u yerda bora olmadim. Bunda juda bir og'ir kunlar o'tdi. Buni hammasini xalq chidab berdi. Lekin Allohga ming bor shukrki, mana shu kunga yetkazdi. Hozir hamma mana prezidentimizning nimasi bilan, tashabbusi bilan. Endi qo'shni tinch, mana o'tirganimizda mana bu yoqda ikki tarafimda agar qo'shnilarim bo'lsa, kirdimda shular bilan agar men muomalada bo'lmasam, mani yashashim bu hech qanday mantiqsiz bo'ladi. U yerda albatta qarindosh urug'lar, yana qolgan jigarlar bo'lgan, to'g'rimi? Ular bilan necha yil davomida ko'risha olmagansiz? Shunday bo'lgan. Necha yil bo'ldi ko'risha olmaganingiz? 2010-yil yillardan endi to'shi mana 2018-gacha bo'lganda men o'zim o'tgan yili 2022 yil borib keldim. 15 yil men borolmagan o'sha yerga. Bu ham juda odamga alamli bo'ladi-da. Ko'rmaysiz, intiqib qanday jigarni odam ko'rmaslik mumkin. Mana shular juda odamga nima bo'ladi-da, o'ylaysiz, boshingiz qotadi. Mana hozir bemalol ular kelishdi. Endi kutib olishlar, qancha vaqtdan beri bir-birini ko'rmagan
sağıngan, juda bir hayajonli nimalar bo'pti da endi shu paytda o'zim. Endi istagan paytimizda bora olamiz, ular kela olishadi. Ular ham kelib borib, hozir xohlagan qancha bo'lsa borib kelyapti, hech qanday to'siq yo'q. Yaqinda sizlarga fuqarolik pasporti ham berilgan, to'g'rimi? To'g'ri. Kelgandan buyon bo'lmaganda endi to' shu 18-yil, 19-yildan boshlandi ekan mana. Shundan buyoniga endi mana pasport oldik hammamiz. Shungacha hamma intiqib kutdi shu narsani. Bu yagona orzu edi. Nimaga fuqaro bo'lmay bir davlatda yashashdi o'zi bu juda bir endi boshqa tushgan odam biladi uni. Qo'lingizda pasport bor. Saylovlarda qatnashish imkoniyati tug'ilgan. Mana ovoz berdik bir marta mana. Shunda savol tug'ilyapti-da, 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumda ishtirok etasizmi? Inshaalloh xudo nasib qilsa men o'zim shaxsan a'zo aylon bilan butun mahallam bilan hammamiz bu shu 30-aprelda bo'ladigan referendumga qatnashamiz, ovoz beramiz. Mana konstitutsiyamizga o'zgarish kiritildi, yana qancha moddalar kiritildi. Majburiy mehnat, mana bularni ham ko'rdik, mana kecha kunduzi bilan hamma xalq ovora edi shu paxtani, shular chiqmasa ham, majburlamasa ham shu ish bo'lar ekan. Undan chiroyli ham bo'lyapti-da. Bekorga o'qituvchilarimiz ishdan qoldi, o'quvchilarimiz savodsiz bo'lib qoldi. Mana shularni oldi olindi. Hozir nechta farzandingiz bor? 10 ta farzandim bor, xudoga shukr. O, buncha zo'r nabiralar nechta? Tabirlarim ham bor, 40 ga yaqin bor inshaalloh. Ko'z tegmasin. Demak, anglab turganimizdek, davlatimizning adolona siyosatlari tufayli bugun qo'shnilarga eshiklarimiz ochilib, endi o'zbek fuqarosi sanalayotgan dashtobodliklar va boshqalar o'z yaqinlari bilan bemalol didorlashish baxtiga erishib turishibdi. Rahmat, prezidentimizga rahmat. Mamlakatimizda bunday insonlar ko'plab uchraydi. Aslida biz hozir bir ikkitasini misol tariqasida olib kelyapmiz. Bizda yana bir mehmonimiz bor ekanlar, Tursunoy Sayda Akbarova Qozog'iston Respublikasida tavallud topganlar. Bolalik chog'larida O'zbekistonga kelib qoladilar. Ularning ham qiziq bir hikoyalari bor. Keling, birgalikda tinglaymiz. Qozog'iston Respublikasi Kintao shahrida tavallud topganman. 1992-yili sentyabr oyida taqdir taqozosi bilan O'zbekiston fuqarosiga turmushga chiqdim. 20 yil O'zbekiston fuqaroligi yo'q inson bo'lib yashadim. Afsuski, tamg'ani ko'tarib yurish oson bo'lmadi, lekin deputatlar saylovi, prezident saylovlari, masalan, saylovlarda ishtirok etishdan ovoz berish huquqidan mahrum edim. Borgan joylarimda deputatga murojaat qila olmayman. Chunki men fuqaroligim yo'q, o'sha payt qizil pasport oldim. O'zbekiston davlatida pasport almashdi. Menga yashil pasport berildi. Yashil pasport berildi. O'zbekiston fuqaroligida oldim, xursandman, yashab kelyapman. Lekin 92-dan biometrik pasport borasida, almashuvim borasida ishxonadan bizadan jo'natishdi. Biometrik pasportni almashuv davrida ma'lum bo'ldiki, menga noto'g'ri pasport berilgan. Fuqarolikni yana olib qo'yishdi. Prokuraturalarga chaqirishdi. Xuddi jinoiy javobgarlikka tortilgan odamga o'xshab, 3 soatlar, 4 soatlab so'roq qilishdi. Eng achinarlisi, men hech nima qilmadim. Menga berildi o'sha pasport, lekin olib qo'yishdi yana. Nima sababdan? Qonuniy yo'l bilan pasport qilingan degan bir maqsad. Ha, noqonuniy yo'l bilan qilingan deb. U yoqdan so'rashdi, xullas qilib pasportimdan mahrum bo'ldi. Menga O'zbekiston fuqaroligi, umuman fuqaroligi yo'q inson pasporti berildi. Bu pasport bilan xabaringiz bo'lsa kerakki, chegaradan o'tib bo'lmaydi. Eng achinarlisi, to'y ham mayli o'z yo'liga, lekin aynan aza bo'lgan paytda chiqamiz. Jigarlarim o'tdi, bormadi. Eng achinarlisi, chegaraga borsangiz qaytaradi, pasportingiz yo'q. O'shaning uchun necha yil mana shunday qiynaldingiz opa? Xudoga shukr, 2 yil bo'ldi O'zbekiston pasportini oldim. İşte o'tirgan joyimda dars davomida telefonim jiringlab qo'yadi. Olishga majbur bo'ldim. Oldim. O'zbekiston fuqaroligini oldingiz deb menga xabar kelganda, men bilmayman. Haqiqatdan o'sha sevinch ko'zlari yoshlari bilan ish joyimda yig'lab o'tirdi. Xursandlik. Farzandlarim bor, Xudoga shukr. Uyim bor, joyim bor, lekin jigar
Neçə il qora almadınız jigərlərinizni? 8 ilçə görmədim. İtvanmanqoy. Toyda mərəka öz yolu gəl, lakin azı bugündə jigərlərinizə bara olmasınız, ən qiyin şu ekan. Şəraitdən faydalanıb hazırki prezidentimiz hurmatli muhtarama prezidentimiz Mirziyoyev Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga qovatgan siyosat uchun rahmat aytmoqchiman. Fuqarolikni oldik. O'zbekiston xalqi shunaqangi bir xalqki, hech kimga ziyoni tegmagan. Chegaralar ochildi. Shukrki, umrlar uzoq bo'lsin. Prezidentimizni bizga kuch bag'ishlayotgan prezidentimizga rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Bizning xalqimizni fe'li juda keng. Xalqimiz millat sevar xalq. Mana aytmoqchi bo'lgan ham bir turkman bolasi institutga kelib o'qib, shu yerda men jiyanim bilan yaxshi ko'rib turmush qurishadi. Bular keyin ko'chib Turkmanistonga ketishadi. Turkmaniston viza. Boshida yaxshi edi, bordi keldi, otasi bo'lib kelardi, onasi bo'lib kelardi, hammasi yaxshi edi. Oradan 5-10 yil o'tgandan keyin viza qilib qo'yishdi. U yoqqa ham viza, bu yoqqa ham viza. Keyin uni bu ota-onalari bo'lib kelishga rosa qiynalishdi. Keyin ana shu oila buzilib ikkita uchta bolasi bilan ajratib olib kelishga majbur bo'lishdi. Shu oila buzilib ketdi. Mana shu chegarani yopishligi sababi. Bo'lmasa orasi 200 km, 300 km joy. Nazlar eslatib o'tamiz, bugun biz konstitutsiyamizning 17-chi hamda 18-chi moddalariga kiritilayotgan o'zgarishlar haqida gaplashyapmiz. Kiritilayotgan ushbu moddaga yana bir muhim jihat O'zbekiston u yoki bu ko'rinishdagi xalqaro ittifoqchilik kengashlariga faqat va faqat xalq manfaatlarini ko'zlab kirishi yoki undan chiqishi mumkinligi. Masalan, bir paytlar O'zbekiston kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti a'zosi bo'lgan. Biroq ushbu tashkilot o'z yo'nalishini harbiylashtirgach, undan chiqishga qaror qilgan. Bu kabi holatlarda albatta xalqning manfaatlaridan kelib chiqib yo'l tutish kerakligi konstitutsiyada mustahkamlab qo'yilayotgani esa tashqi siyosatdagi aniq strategiyalarni amalga oshirishga ko'maklashadi. Mavzuni spikerlarimizdan biri Mahfuzaxon Yo'ldoshova davom ettiradilar. 17-18 moddada tashqi siyosatda bag'rikenglik va tinchliksevar siyosatini qo'llanilishi nafaqat mana shu tashqi siyosatdagi xalqaro aloqalar, balki butun boshli bizning O'zbekistonimizda yashayotgan millatlarga bo'lgan hurmat sifatida ham qarashimiz mumkin. O'zbekiston tashqi siyosatda bag'rikenglik va tinchliksevarlik siyosatiga amal qilishi bitta narsani. O'zbekiston o'zini fuqarolarini turli xil urushdagi va geosiyosiy jarayonlarda kuzatyapmiz, katta davlatlarni egalik qilish tuyg'usi bor kichki davlatlarga nisbatan. Mana shunday tahdidlardan asrashi deya e'tirof etishimiz mumkin va barchangizga aytishim mumkinki, referendumda faol bo'lishimiz aynan kimlardir orzu qilgan fuqarolikni biz bugun o'ta darajada mas'uliyat bilan, kimlar uchun armonga aylangan fuqarolikni biz bugun yuksak g'urur bilan bajarishimiz kerak fuqarolik mas'uliyatimizni. Bugun globallashuv jarayonida mamlakatlar yakka holda rivojlana olmaydi. Yangi tahrirdagi konstitutsiyasining 18-chi moddasi ham O'zbekiston Respublikasi xalqning manfaatlaridan kelib chiqib tashqi siyosatni yuritadi va xalqaro tuzilmalarga, ya'ni tashkilotlarga a'zo bo'ladi yoki undan chiqib ketish masalasi yozib qo'yilgan aniq va ravshan qilib. Bu nimani anglatadi? Deylik, bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi qator mintaqaviy va xalqaro tashkilotlarga a'zo. Deylik, O'zbekiston Respublikasi siz aytdingiz, kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotidan 2 marta kirib, 2 marta chiqib ketganligining asosiy sabablaridan biri bu O'zbekiston Respublikasining tashqi siyosiy konsepsiyasiga bir zid bo'lgan taraflari bo'lgan. Ya'ni bu tashkilot harbiylashgan bir ko'rinishda bo'lganligi uchun bu O'zbekiston Respublikasi harbiy tashkilotlarga a'zolikka rozi bo'lmaydi. Agar u a'zo bo'lgan har qanday tashkilot harbiylashish yo'liga o'tsa, ya'ni format o'zgartiradigan holat yuz bersa, deylik bir iqtisodiy yoki madaniy hamkorlik aloqalari uchun tashkil qilingan bir tashkilot harbiy bir ko'rinishga aylanadigan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi bu tashkilotdan chiqib ketishi ko'rsatib qo'yilmoqda. Pedagog sifatida O'zbekiston Milliy universitetida dars beraman va bizni ham juda ko'p talabalarimiz ichida chet elni fuqaroligi bor yoki umuman fuqaroligi yo'q. Hozir mehmonlarimiz aytganlaridek, O'zbekiston fuqaroligini pasportini ololmayotgan talabalarimiz juda ko'p bo'lgan va bu juda quvonarli holat. Oxirgi yillarda ular ham pasportlarini olishdi va kelishadi yonimizga, ustoz, mana men ham fuqarolikni oldim. Juda ko'p erkinliklar, juda ko'p huquqlarni qo'lga kiritdim, ustoz. Sizni
berayotgan sizlarni berayotgan bilimlaringiz va umuman davlatni bizga berayotgan g'amxo'rligi bizni juda ham xursand qildi deb ularning ko'zlaridagi quvonchni hozir bir so'z bilan aytib o'ta olmayman. Sizning gaplaringizdan juda ham ta'sirlandim albatta. Mana shu otaxonning gapini tinglab o'tirib hayolim o'sha yillarga ketdi Maryam. Rahmatli ustozim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan Archiz Ravshan Soliqov bilan O'ratepa degan ajoyib bir shahri bor Tojikistonni. To'yga borishga to'g'ri keldi. Hamma bizaga yetdi, oy notinchlik o'tdi, bormanglar. Chegaraga borganda ham o'zbekistonlik chegarachilarimiz qaysi yurak bilan ketyapsizlar u yoqqa? O'tqizib yuboramiz. Hamma aylab to'yga ham bordik, chegaradan o'tyapmiz. Endi shunaqa bir mehr bilan kutib oldi tojik birodarlarimiz. To'y ham o'tdi, kechasi endi 2 dan kechqurun 6 gacha ekan bo'lardi. Xullas chegaraga keldik. Ana hayot boshlandi. Sanlarni kim o'tqizib yoqqa deydi. Yo'l yo'q, o'tqizmayapti. Yo'q deydi. Mashta qolasanlar deydi. Baxtimizga esimda turibdi Arslon degan o'zbek yigiti kelib qoldi. Voy, bu ulug' o'zbekki ulug'i bu aktyor bu. Nima bo'pti aktyor bo'lsa? Bir narsa aytib bersin, meni kuldirsin dedi. Ustozim jonini berib endi latifani aytyapti. Men qo'rqqanimdan kulyapman o'sha yerda. Qotib-qotib kulaman qo'rqqanimdan. Bu haligi odam ruschalab uzumni bitta yedi, nushto deb qo'yadi. Biqinlarimizga avtomatini tirab-tirab oldi. Qo'rqamiz, bosib olsa ketdik. Gapi qisqasi chegaradan shu Arslon, shu o'zbek yigiti bizni kuzatib Bokaning yo'lida bir Ayron Tepa, Qahramonga Ayron Tepa degan joy bor Toshkent dengizida. Kechayu kunduz ishlaydi, chiroqlar yonib yotibdi. Kaboblarni tutunlari chiqib yotibdi. Hayot qaynab yotibdi. Ustozim to'xta mashinani dedi, to'xtatdik. Shunday tushdilar deb o'tirib choy ichilik bir o'zimga kelib olaman. Shunda bir pela choy ichib ustozim xo'ngrab yig'lab yubordilar. Xo'ngrab yig'ladilar. Bunaqa xor bo'lmaganman. Yurtimdan o'rgilay deydilar deb mana qilaveradilar. O'zbekistonimdan o'rgilay. O'zbekistonimdan kasbimdan deyaradilar keyin. Endi chegarada mana bugungi kunga kelib taqqoslasam chegaradan o'tib kelyapmiz, ko'lobli yigitlar turibdi. Aktyorlar kelyapti-yu bugun deb o'zbek aktyorlari bag'riga bosib, uni bag'rida turibman xayolimdan avtomatda endi. Haligi voqeaga yodingizga kelyapti, albatta. U meni quchoqlab qo'yvara olmaydi u ham. Bag'riga shunaqa tortyapti, mehr bilan xayolimdan avtomat o'sha davrlar. Ya xudoga shukr. Mana referendum bo'lyapti 17-18 bandlar ekan mana siyosatchilarimiz aytdiki, mana xudoga shukr. Mana referendum bu bir yangilanish. Muhtaram yurtboshimizni oborayotgan bu bag'ri kengligini, bu obodonchiligini, bu yuraklarini juda ham bir kattaligiga to'r qator va shuni o'rnimdan turib o'qsam qo'llarim ham ishlaydi. Marhamat. Shuning uchun osmon qadar yetdi bugun boshimiz. Osmon qadar yetdi bugun boshimiz. O'ynab, kulib, yayrab yeymiz oshimiz. Yaratganga xush kelmasni olishimiz. Sabr ila, sabr ila dog'lardan o'taylik. Bir-birimizga qanot bo'lib yashaylik. Ozod diyor, ko'chalari sarishta, odamlarimizni erur farishta. Mehnat qilsang, unum bordir harishta. Shu yurt uchun jonni jonga ishaylik. Bir-birimizga qanot bo'lib yashaylik. Al-Buxoriydek ulug' zotlar suygan yurt. Al-Buxoriydek ulug' zotlar suygan yurt. Ulug'begi ko'kka narvon qo'ygan yurt. Yurt ishqida yurak bag'ri kuygan yurt. Shu yurt uchun jonimizni beraylik. Bir-birimizga qanot bo'lib yashaylik. Botmay sira jaholatning domiga, botmay sira jaholatning domiga o't qo'ymasdan o'z uyimiz tomiga dog' tushurmay dog' tushurmay buyuk o'zbek nomiga shu yurt uchun jonimizni beraylik bir-birimizga qanot bo'lib yashaylik Qur'on o'qib oyatlarni yod aylab har sohada raqiblarni mot aylab bir-birimiz suyib asrab avaylab shu O'zbekistonimiz uchun mana shu yurtboshimiz uchun mana ertaga bo'ladigan mana shu qomusnimi referendum uchun jonimizni beraylik bir-birimizga qanot bo'lib yashaylik. Rahmat Alisher aka, salomat bo'ling. Mana ikkita qahramonimizni taqdiri orqali ularning hayotiy lavhalari mana shu O'zbekiston fuqaroligi, ya'ni sharafli bir maqom ekanligini. Ayniqsa mana hozir to'lqinlanib Nargiza mana shu haqda gapirdilar. Avvalambor bu tashqi siyosat
mana hozirgi davrimizdagi oshkoralik, ochiqlik siyosati bilan ifodalanayotganligida ham ko'rinadi. To'g'risini hammamiz shu yerda o'tirgan studiyadagi odamlar ham mana shu mana yangi hayot ko'rsatuvini muxlislari ham mana shu qo'lini yuragiga qo'yib aytishi mumkin. Tashqi siyosat masalasi ko'pincha bu bizda yopiq mavzu edi. Buni biz tan olishimiz kerak. Mana turli tuman davralarida bir munosabat bildirsak-da, lekin mana hozirgi davramizda o'tirgan insonlarni o'zining taqdiri orqali bevosita mana shu hayotinda bizni atrofimizda va mamlakatimizdagi ichki siyosatimizni tashqi siyosatda ifodalanayotganligini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerdagi ikki taqdir bu mana shu yerda o'rinli bo'ladi deb o'ylayman. Aytib ketishimiz kerak. Mana O'zbekiston fuqaroligini olish bilan bog'liq bo'lgan. Mana 1991-yildan 2007-yilgacha O'zbekiston fuqaroligiga faqatgina 482 ta odam ega bo'lgan ekan. 2007-yildan 2016-yil dekabr oyigacha bironta odamga fuqarolik berilmagan ekan. 2017-yildan 2021-yilgacha 22 ming bizni yurtdoshlarimiz O'zbekiston fuqaroligiga ega bo'lgan. So'nggi 3 yil ichida 50 mingdan ortiq yana mana shu O'zbekiston fuqaroligi degan sharafli nomga ega. Bu tashqi siyosat degani biz jahon hamjamiyatida tenglar ichida teng bo'lganimiz uchun turli tuman xalqaro hujjatlarga qo'shilganmiz. Shulardan birinchi mana shu katta bir inson huquqlariga bag'ishlangan. Madomiki bizani konstitutsiyamizni insonlar huquqlarini ta'minlash va ularni bevosita amalga oshirishni davlat o'z kafolatiga olayotgan ekan, shu bitta Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasining 15-chi moddasida har kim fuqarolik bo'lishga haqli dedi. Abdulahad akamlar bevosita O'zbekistonda boshpana topib o'zini qarindoshlari, yaqinlarini bag'riga qo'shildi. Tursunoy opamlarda ham mana o'zingizlar ko'rdinglar fuqarolik bilan olishda qanday qiyinchiliklar bo'lgani. Endi O'zbekiston Respublikasi fuqarolikni olishni yanada soddalashtirib, mana shu bu har bir shu yurtda yashaydigan insonni erkin mana shu fuqarolikka ega bo'lish huquqini soddalashtirilganligi qonunchiligimizda ham ifodasini topdi. Asosiy savol boshlaganingizda xalqaro tashkilotlar bilan aloqa misolida boshladingiz. Hozir siyosatchilarimiz siyosiy qismini, huquqshunoslarimiz huquqiy qismini ko'rsatib berishdi. Bu bejiz, men iqtisod sifatida iqtisod qismini ko'rsatib bermoqchiman. Aynan 18-chi moddada O'zbekiston Respublikasining shu davlatlar va xalqaro tashkilotlar bilan aynan ko'p tomonlama munosabatlarni har tomonlama rivojlantirishga qaratilganini ko'rib o'tdik. Tabiiy savol tug'iladi. So'nggi yillarda O'zbekistonda juda ko'p imijini yaxshilash bo'yicha, farovonlikni yaxshilash bo'yicha juda ko'plab o'z vaqtida qarorlar, farmonlar qabul qilindi. Birgina misol o'sha 200 dan ortiq davlatlarning reytingini tasdiqlab beradigan, reytingini tasdiqlab beradigan indekslar bor. O'zbekiston bor yo'g'i 3ta 4tasida qayd etilardi. Qolgan 195tasida nafaqat qaysidir o'rinda, balki umuman ma'lumot olmaganligi uchun umuman O'zbekiston nomi ham aks etmasdi. Lekin aynan Vazirlar Mahkamasi tomonidan shu qaror qabul qilingandan keyin tegishli tartibda O'zbekiston hozirgi kunda o'nlab xalqaro reytinglar bo'yicha o'zining pozitsiyasini yaxshilash bo'yicha ma'lum darajada juda katta islohotlar amalga oshirildi. Yoki bo'lmasa birgina misol iqtisodga qanaqa ta'sir bor har tomonlama aloqani. Birgina qarang, so'nggi yillarda O'zbekiston o'sha turk davlatlar tashkilotiga bevosita a'zo bo'lish orqali turk dunyosi bilan iqtisodiy siyosiy aloqalarni rivojlantirish orqali ular bilan tashqi savdoni hajmini oshirishga olib keldi. Ular bilan barcha iqtisodiy aloqalarni, kooperatsiya aloqalarini rivojlantirish orqali sanoatni ishlab chiqarishni rivojlanishga ta'sir qildi. Yoki bo'lmasa Shanghay hamkorlik tashkiloti boshida siyosiy yo'nalish bo'lgan bo'lsa, keyin iqtisodiy yo'nalish qo'shilishi oqibatida dunyoda ma'lum darajada o'sha xalqaro tashkilotlarga o'zini ovoziga ega bo'lgan davlatlarni birlashmasi paydo bo'lganini qiziqdi va Shanghay hamkorlik tashkilotiga shu kecha kunduzda mana oxirgi 2-3 yil ichida 10ga yaqin davlat aynan kuzatuvchi maqomiga o'xshash hali do'stona hamkorlik tashkiloti sifatida a'zo bo'layotganini ham ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa jahon savdo tashkilotiga hamkorlik qilish bo'yicha mana 67-chi moddada O'zbekistonda bundan buyon barcha hududlar, barcha viloyatlar yagona yaxlit makonga ekanligi, ularda ishlab chiqarilgan tovarlar, xizmatlar, ish kuchi, kapitalni harakati erkin bo'lishi belgilandi. Yaqingacha mana bu konstitutsiyada yozilyapti. Yaqingacha bir viloyatda ishlab chiqilgan mahsulotlarni boshqa bir viloyatga olib borib sotish bu juda katta muammo edi.
talep taklifi buzup koyup bazar kımmetleşip geçişi mümkün deyip her bir viloyat hüddü alakıda devletli uzun mahsulatını himoya qilardi. Lekin xalqaro savdo tashkilotini normalarga muvofiq konstitutsiyaning 67 moddasi 3 xat boshida ham bizda endi bundan buyon konstitutsiyada yaxlit hudud. Bu nimaga olib keladi? Birinchisi raqobatni rivojlanishiga olib keladi. Ikkinchisi sifatni oshishiga olib keladi. Uchinchisi ma'lum darajada bozorlardagi monopol narxlarni yo'qolishiga olib keladi. Demakki, narxlarni tushishiga olib keladi. Bu oxir oqibat aholi farovonligiga olib keladi. Qarangina 2016 yıldan ki aynen ko'p tomonlama siyaset yürütülüşü neticesinde O'zbekistonga ko'plab investitsiyalar kirdi. Milliardlab investitsiya kirishi neticesinde ko'plab iqtisodiy muammolar hal bo'lishi boshladi ve buni neticesinde tashqi savdo avvallari yiliga o'sha agar tahlil qiladigan bo'lsak 4-5 milyard dollar tashqi savdo bo'lardi. 2022 yıl oxiri kelib O'zbekiston Respublikasida tashqi savdo hajmi 50 milyard AQSh dollardan oshganligi yoki bo'lmasa qisqa vaqt ichida 2016 yılda yalpi ichki mahsulot 52 milyard dollar tashkil qilgan bo'lsa 2022 yıl oxiriga kelib o'sha Jahon banki ma'lumotlari ko'ra O'zbekistonda yalpi ichki mahsulot 80 milliarddan oshganini ko'rishimiz mumkin. Buni tagida bitta narsa yotibdi, inson farovonligi, inson qadri masalasi yotibdi. Albatta, yangilanayotgan konstitutsiya bu xalqchil konstitutsiya. Misolchi bu konstitutsiyani Oliy Majlisda deputatlar ham qabul qilish imkoniyati bor qonun bo'yicha. Lekin aynan davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan xalq o'zi yozsin degan ma'noda bilasiz, bir yil oldin O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi va O'zbekiston Milliy Tiklanish partiyasi hamkorlikda konstitutsiyada juda ko'p normalarni kiritish bo'yicha taklif olib chiqilgandi va shu ikkita partiyaning tavsiyasi bilan yil davomida takliflar olindi. Ishonasizmi? Biz konstitutsiya komissiyasining a'zolari sifatida 220 mingdan ortiq takliflar qayta ishlab chiqildi. Fuqarolarni takliflari kirdi. Hatto normalarga kirgan fuqarolarni biz Oliy Majlisda qabul qilib, har biriga minnatdorchilik izhor qildik. Aynan Qonunchilik palatasining spikeri rahbarligida. Bu nimaning dalolati? Bu konstitutsiyani avvalgi o'zgarishlardan farq qiladigan qismi tomoni bu xalqchil konstitutsiya va xalq tomonidan yozilgan konstitutsiya. Shuning uchun ma'lum darajada aytgan bo'lardim, bu ushbu ekspertlarimizni bevosita chiqishidan, spikerlarimizni chiqishidan bitta narsani aytgan bo'lardim. 30 aprelda referendumga chiqib ovoz berishimiz va faol qatnashimiz bu o'zimizni kelajagimiz uchun ovoz berish sifatida e'tirof etishimiz kerak. Xuddi shunday. Rahmat kattakon. Bu bo'layotgan mavzularga befarq bo'lmayotgan, umuman referendumga befarq bo'lmayotgan bizni xorijiy ekspertlarimiz ham bor va menga hozir aytishyapti, ular hozir biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqish istagida ekanlar. Amerika Qo'shma Shtatlaridan Salli xonim biz bilan to'g'ridan-to'g'ri efirdalar. Marhamat. Assalomu alaykum, Sevimli TV. O'zbekiston odamlar. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qandaysiz? Yaxshimisizmi? Salaring yaxshimi? Men Saliman, men Amerikadanman. 20 yil Jizzaxda, Zarbdorda yashaganman. Hello. Assalomu alaykum studiya. Men Amerika Qo'shma Shtatlari fuqarosiman. Yurtingizda tez kunlarda o'tkaziladigan referendumda ovoz berish naqadar muhim ekanligi haqida o'z fikrlarimni aytmoqchi edim. Bilasizmi? Bizda ham konstitutsiyamizga o'zgartirishlar kiritilgan va referendumda 50 shtat aholisi faol ishtirok etgan. Natijada bundan 250 yil avval yozilgan AQSh konstitutsiyasiga bugunga kelib 27 o'zgartirish kiritilgan. Ochig'i, bu o'zgarishlardan juda xursandman. Birinchi 10 o'zgartirishlar huquqlar to'g'risidagi qonun deb ataladi va ular juda uzoq yillar oldin, aniqrog'i 1791-yilda yozilgan. Endi unga kiritilgan yangi qonun bizga so'z erkinligini, jinoyatchilardan himoyalanish, sudda hakamlar hay'atiga ega bo'lish, aybi isbotlanmaguncha aybsiz deb topilish huquqini berdi. Bular mamlakatimizda mavjud bo'lgan eng asosiy huquqlardir. Shunday ekan, qayta ta'kidlayman, aziz o'zbek xalqi, referendumda siz ham albatta ishtirok eting. Sizning ishtirokingiz va ovoz berishingiz demokratiyaning sog'lom va bardavom bo'lishi uchun juda muhim. Hammani ovoz berishga chorlayman. And to keep our democracy healthy and alive. Tinchlik bo'lsin, sovlik bo'lsin, hammasi yaxshi bo'lsin.
Hatta ko'rib turganingizdek, xalqaro ekspertlarimiz ham bizni kelajagimizga, hattoki bular ham befarq emas azizlar. Bizda biroz oldin, ya'ni ko'rsatuvimiz avvalida ovoz yig'ish, ya'ni ovoz bering deb murojaat qilgandik tomoshabinlarimizga va mana shu ovozlar qancha bo'ldi, biz tanishtirib o'tamiz degandik. Keling, hozir ko'ramiz statistikani qanday ovozlar yig'ildi. Mana ha, boramiz, albatta qatnashamiz deyotganlar, lekin ming afsuski yo'q va befarqman degan hali hamyurtlarimiz yo'q emas. Umid qilamizki, mana shu raqamlar ham hali bora-bora kamayib yo'q bo'ladi degan umiddamiz. Ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetib kelayotgan ekan, bilasizmi? Tinch yurt O'zbekistonni fuqarosi ekanligimdan xursand bo'lib ketdim-da. Ba'zida bizda shunaqa bir naql borki, oldingdan oqqan suvni qadri yo'q deb. Biz ba'zi noshukurchilik qilamiz-da, kimgadir havas qilamiz. Hozir ko'rib turibman-da, O'zbekiston fuqaroligini, haligi pasportini olgandagi odamlarni ko'zidagi yoshini, quvonchini ko'rib, nimaga men buni qadriga yetmadim shuncha yillardan beri deyapman-da. Yaxshiyam bugun mana shu ko'rsatuv bo'libdi. Mana shu diyorda yashayotganimdan bugun xursand bo'ldim. Statistikani mana hozir akamiz ham aytib o'tdilar. 2017 va mana davrdan boshlab mana bu yilga qadar umumiy hisob qancha bo'ldi? Mana 100 mingga ketyapti deb yo'q. Ana, ana bo'lmadi. Minglab odamlarning taqdiri. Ana shunday gaplar azizlar, demak, har doim hayotimizda mana shunday quvonchli kunlar bo'laversin. Bu quvonchga yana bir quvonch ulashish uchun sahnamizga Sado ansamblini taklif etamiz. 30 aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumda ishtirok etasizmi? Albatta, hurmatli yurtdoshlar, konstitutsiya bu yangi O'zbekistonning poydevori, bosh qomusi. Hozirgi tez o'zgaruvchan dunyoda tashqi va ichki tahdidlardan bizni himoya qiluvchi boshpana desam adashmagan bo'laman. Tarozining bir pallasiga ostun ustun bo'lib yotgan dunyoni, ikkinchi pallasiga esa O'zbekistondagi tinchlik va farovonlikni qo'yib ko'rsangiz, ma'lum bo'ladiki, bu muhtaram prezidentimizning oqilona, adolona olib borayotgan siyosati tufayli. Konstitutsiya barchamizga ajoyib bir huquq, o'z fikrimizni erkin ifoda qilish huquqini bergan. Shunday ekan, bu ajoyib huquqdan o'zimizni mahrum qilmaylik. 30 aprel kuni referendumda birgalikda qatnashaylik. 30 aprel kuni umumxalq referendumida ko'rishguncha. Yalla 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 yalla, juhdish
Bugun ko'rsatuvimiz orqali O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 17-chi va 18-chi moddalarga kiritilayotgan o'zgarishlar haqida gaplashdik. Yana uchrashguncha omon bo'ling.